Shokoladli sufleni anchadan beri tayyorlamoqchi bo'lib yurgandim. Desertni mazaliligini bilardim, lekin bu darajada yengilligini va ozda erib ketishini kutmagandim. Bu dunyoda bunaqa desertlar bor ekan, hech qanaqa dieta ishlamaydi. Sufle ikkita qismdan iborat. Birinchi qismini tayyorlash uchun tovaga shakar bilan sut qo'shib qaynatamiz. Alohida idishda sariyog', tuz va unni aralashtirib, qaynagan sutga qo'shamiz va венчик yordamida yaxshilab aralashtiramiz. Tayyor bo'lgan заварной xamirga birinchi mayda to'g'ralgan qora shokolad, keyin tuxum sarig'ini qo'shib aralashtiramiz. Men 74 foizli qora shokoladdan foydalandim. Desertning birinchi qismi tayyor, endi ikkinchi qismi, ya'ni merenga tayyorlashni boshlaymiz. Tuxumni oqi bilan shakarni mikserda ko'pirtiramiz. Bu ishda menga har doimgidek Hoffman planetary mikseri yordam berdi. Kichkina maslahat: merenga sifatli chiqishi uchun tuxum xona haroratida bo'lishi va mikseri o'rtacha tezligida ko'pirtirilishi kerak. Shunda shakar yaxshi eriydi va merenga mustahkam chiqadi. Tayyor bo'lgan merengani uchta qismga bo'lib, shokoladli massaga qo'shamiz va ehtiyotkorlik bilan aralashtiramiz. Sufle xamiri tayyor, uni sariyog' surilgan va shakar sepilgan qoliplarga siqib chiqamiz va ustini палетка yordamida tekislaymiz. Sariyog'ni qoliplarga кисточка da pastdan tepaga qilib suramiz. Bu juda muhim. Sufleni pechkada 160 gradusda 14 daqiqa pishiramiz va issiq holda tortamiz. Sufle воздушный bo'lgani hisobiga usti ko'tarilib pishadi. Uni teksturasini qanchalik yengilligini videoda o'zinglar ko'rib turibsizlar. To'liq retseptni har doimgidek описание da qoldiraman. Shirinlik haqida fikringizni izohlarda kutaman. Video yoqqan bo'lsa, layk bosishni unutmang. Sevdim boru.